Assalomu alaykum barchaga. Bugun xudo xohlasa yana bir bugungi zakazimizni topshirdik. Xudo baho bersa ishimizga. Uch qavatli akrel materialdan tayyorlab berganmiz. Tak o'rtasi glянцевый, tag qismi ulanib ketgan tepaga matviy materialdan tayyorlab berganmiz. Mana bu варочный panellari tagiga отдельно to'rt. Bu esa shunaqa vechkalari ham turbina motorli, tozasidan qo'ygan. Ha, bularni ham tozasidan olgan egalari. Mana polkalar, nimalari ham, tortmalari ham bemalol 40 kilogacha ko'taradi. Tandem, xudo xohlasa, bitta baho berasizlar.